Avvalo assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Ko'rib turganimdan xursandman. Baribir jonli energiya umuman boshqacha. His qilganingizda umuman internet boshqa, jonli energiya umuman boshqa. Internetni pompalab ko'rasizlar. Jonli edi umuman boshqacha. Alhamdulillah, yetkazganiga alhamdulillah. Xo'p, men Abdurahmonova Sitorabona G'aybullayevna. 90-yilda, 17-aprelda Buxoroda tug'ilganman. Buxoroda tug'ildim, Toshkentda o'sdim. Mahallam izi tarafta. Podmoskovya, algoritm, Farhadski bu meni piyoda oyoqyalay o'sgan uyim. 7-sinfgacha o'sdim. 7-sinfdan keyin Buxoroga ko'chib ketdim. Litseyda o'qish uchun. Bilasizlar, Islom markazi Buxoro. Men uyimdagilarga qarshi chiqib, uyimdagilarni tashab, bu mula bilan ketganman. Alhamdulillah o'qidim. Yana qaytdim. Turmushga yana obratni chiqdim Buxoro shahariga. 12 yildan buyon ular bilan oila qurgan bo'lsam, tojik tilida hali ham bemalol gaplasha olmayman. Lekin bilaman. Tak, hozir kunda bilaman turk, tojik, rus, ingliz, o'zbek, turkman tillarini. Bemalol tushunaman, alhamdulillah. 32 yoshimda anglaganim shuki, ilmli ayol doim jamiyatda o'z o'rnini topadi ekan. Har qanaqasiga. Ko'pchilik menga yozadi, sizni hayotingizdagi hamma jarayon menga namuna. Chunki o'zingiz aytib berasiz, bizga juda ham katta poddержка beradi. Xuddi shunaqa. Lekin yana bitta psixologlar haqida bitta noto'g'ri tushuncha bor. Go'yoki psixologlarga sinov kelmaydi. Bu noto'g'ri. Ya'ni psixolog depressiyaga tushmaydi, stressga tushmaydi. Hamma depressiyaga tushadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Rahmat kattakon. Umuman 4 yil oldin bu sohada ishlashni to'xtatishni xohlaganman. O'sha payt hijobga endi kirgan edim. Sababini aytaman. Chunki men insonlarni oldida o'zimni ilmimni, o'zimni nimamdir ko'z-ko'z qilishdan qo'rqdim. Insonlarni kibrlantirib qo'yaman deb qo'rqdim. Shu sababli ham chiqarkanman o'zimga bitta va'da berdim. Hech qachon shaxsiyatim haqida axborot bermayman. Chunki ular meni shaxsiyatimga qarab sevishmasin. Hech qachon pulim haqida axborot bermayman. Erim haqida axborot bermayman. Ya'ni insonni nafsini qitiqlaydigan, kibrlantiradigan ma'lumotlarni bermayman. Ular meni ilmim tanishsin. Ular menga qaraganda Allohni sevadigan insonni ko'rishsin bo'ldi. Boshqasini xohlamayman.